Kattasini olib berlay. Mana bugun Olmaydi, da? do'stlarimiz bilan Navbatdagi navbatdagi o'tirishimiz, Shaktar. do'stlarimiz, do'stlarimiz xabar Bizani, o, bizani. Mana. Hisoblaridan. Voy, olqishni olaylik. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Qanday? Ha. Yana bittasini olib ber, anavi Maqsud. Keldilar. Ha? Tashlab. Osh. Ya qiziq qolgan. Bora, salat olib ber, jo'ra. Hamma Ya osmay turay. Oshcha. Oh, oh, Mana senga. oh. Ma. Bu kimdan bu? Senga. Rahmat. Rahmat. Mana Zafar jo'ram. Assalomu alaykum, qanday yaxshimisizlar? Aziz mana do'stim. Yaxshimisizlar, yaxshi. Olgan yo'q buncha bilan. Mana erkin do'stimiz. Yo'q. Bu kamera bu yoqqa turibdi. Qani? Qani, bir nima deb qo'ying do'stim. Qandaysizlar? Syomka. Chetdagilarga salom. Hamma syomka bilan ketdi. Nortoy! Salom. Mana Maqsud shuni. Qani, qani, yaxshimi? Qo'y shuni. Orif Ahmedov. Qo'ydi. Tuzumizdan do'stim. Uzat. Ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Komandir. Zo'r, ishlar yaxshi, qanday? Eshon bu. Assalomu alaykum. Tinchmi? Do'stim. How are you deb qo'y. How are you deb. Hali jalab deb qo'y. Ey, senga, senga rahmat, jo'rasi. To'g'rimaymiz, bosib yuramiz. Mana bu.